Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlis. Farzandlaringiz bilan sayr qiling. Kichik yoshdagi bolalar bilan ota-onalar har kuni biron soat sayr qilishni odat qilishadi. Ammo ko'pincha maktab yoshidagi bolalar bunday e'tibordan chetda qoladi. Ular toza havoda kam vaqtini o'tkazishadi. Faqat uy, maktab, maktab, uy yoki sejimi bilan cheklanib qolishgan. Zotan o'quvchilar ham kuniga iloji bo'lsa, 1-1.5 soat vaqt ko'chada sayr qilishi yoki toza havoda biron sport turi bilan shug'ullanishi kerak. Bu mushak massasining o'sishiga hamda immunitet mustahkamlanishiga hissa qo'shadi. Ilgari bolalar o'z vaqtini ko'proq ko'chada o'ynab o'tkazishar edi. Afsuski, hozir ko'pchilik bolalar uyda televizor ko'rib yoki planshetda o'yin o'ynab o'tirishadi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.